Rossiyaning Kabardin-Balqoriya Respublikasida xalqaro armiya o'yinlari doirasida o'tkazilgan Elbrus halqasi xalqaro musobaqasi ham murosasiz kechdi. O'ta murakkab tog' sharoitida 9 ta davlatdan kelgan harbiy alpinistlar o'nlab maxsus vazifalarni bajardilar. Mamlakatimizda yaratilgan keng ko'lamli shart-sharoitlardan unumli foydalanib, har tomonlama toblangan o'zbek o'g'lonlari xalqaro maydonda ulug' ajdodlarimiz Jaloliddin Manguberdi, Amir Temur kabi buyuk sarkardalarning munosib vorisi ekanliklarini amalda isbotladi. Shunday qilib, Elbrus xalqasi musobaqasida Rossiya birinchi, O'zbekiston ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, uchinchi o'rin Qozog'iston jamoasiga nasib etdi.